Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomizda do'konimizdagi розетка включатель larni baholarini o'zlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Bizning do'konimizda так Vico brendidan, так Panasonic xili, keyin Carmen xili розетка включатель larimiz bor. Sifatlari zo'r, baholari arzon chiqadi. Так birlik включатель lari 27 ming so'm atrofida chiqadi. Bu eng premium bo'ladi, sifati zo'r, турецкий narsa. Undan tashqari Makkis firmamizniki bor. Bu high-tech usulida bo'ladi. Вид lari ham zo'r, ishlashi ham yaxshi. И baholari arzon chiqadi bularniki. Ham gold цвет lari, qo'shma chetlari глянцевый bo'ladi. Har xil rangidan bor, assortiment ko'p. Baholari bu yerda yozilib turibdi. Bemalol shundan qaytib kelishtirib beramiz. Bundan tashqari tez Adia bor, Aydin'niki. Bu ham high-tech bo'ladi. Buning ham вид lari dim xo'sh, ranglari ham o'zgacha bo'lib ishlangan. Rastlari yana ichida защита si ham bo'ladi o'zini. O'zida yana защита si ham bor. Ranglari zo'r. И buning ramkalari dim zo'r chiqqan, qarang, masalan, chetlarida o'zi отдельный ramka qo'ysangiz bo'ladi. Bularni o'zlarini. Dim xo'shroy narsa. Buning baholari ham arzon. Так oqlari, keyin bu yoqda ranglari. Ranglari nima bular bo'ladi. Oqlari bular bo'ladi. Baholari shu yerda yozilib turibdi hammasiniki. Bundan tashqari yana tez Rova bor, Aydinniki. Bu klassiki bo'ladi. Buning ham ranglari dim xo'shroy bo'ladi. Bu rangni qarang. Вид lari ham zo'r. Rozetkalar ham dim ajoyib. Bular матовый bo'ladi. Bu глянцевый, bular матовый hammasi. Qarasam dim xo'shroy bo'ladi. Bu ham ramkalari shunday bo'lib chiqadi. Так, bu звонок. Rozетkalari bular. Buning baholari ham mana yozilib turibdi. Bulardan qaytib kelishtirib beramiz hammasi. Mono brendiniki bor. Buning ham розетка включатель lari arzon chiqadi, lekin sifatli bo'ladi hammasi. Bu ham klassika bo'ladi. Dim xo'shroy narsa. Bular. Так buning baholari, так bular 14 ming so'mdan chiqadi. Так bu birlik включатель lar 18 ming so'mdan bo'ladi. Вид lari xo'shroy. Undan tashqari do'konimizda Panasonic firmasini rangli розетка включатель lari bor. Buning ham вид lari dim xo'shroy bo'ladi. Sifati dim zo'r. Так Viconi o'ziniki ham bor rangli розетка включатель lari. Panasonicniki. Buni ham ramkasini отдельный ichini yana oq yo sori etib qo'ysangiz bo'ladi bemalol. Undan tashqari Teklet firmamiz bor, toza kelgan firma. Buning вид lari dim xo'shroy bo'ladi. Bahosi arzon, rangini qarang. Богатый цвет bo'ladi. Assortimenti ko'p. Bemalol kelib olsangizlar bo'ladi.